Uchta atak вообще bor zo'r atak. Voy, voy, mana tushib berdi, bolalar. Eng qimmati tushib. Barchalarga salom, bolalar, sizlar bilan Freezy PUBG bolalar. Bugungi rolikimiz Bulldropda necha yuz olishga harakat qilamiz. Xullas, Bullcoin'imiz 4 mingta, 4,5 mingta, bolalar. Hozir sizlar bilan UC chiqazib ketamiz yokida слив bo'lamiz. Bolalar, videoni oxirigacha ham ko'ringlar, chunki mana bunaqa dengiz maxluqi degan promokod bor. U promokodni tersanglar, sizlar bepulga кейс ocha olasizlar. Videoni boshlashdan oldin o'tgan videoga 60 UC qo'yuvdim. Hozir o'shani aniqlaymiz, bolalar. Bolalar, oldindan esinglarda bo'lsa, o'tgan videoga ham eng ko'p layk yig'ganga 69 talik promokod beraman dedim. U вообще qimmat, bolalar. Xo'sh, birinchisi 7 ta layk, hop. 10 layk, hop. 13 ta layk уже. 11 ta layk, 7 ta layk, 3 ta layk. Hammanikini ko'rib chiqaman, bolalar. Bu videoga ham shunaqa qo'yilgan, eng ko'p layk yig'ganga, bolalar, sizlarga qimmat 69 talik mana bunaqa оружие degan кейсni beraman. Xo'sh. Ну да. 13 ta layk yig'ib yutdilar. Tabriklaymiz. Mana. Личка ngizni bering deb qo'yamiz. Telegram deyil. Личка ngizni bering, tg dey. Xo'sh, bola, bu videoga ham qo'yilgan. Sizlar kommentariy yozib, ko'p layk yig'ishinglar kerak. Endi 60 UC tashlab beraman. Xo'sh, bolalar, o'tgan videoni ссылка sini oldi. Endi 60 UC ni aniqlaymiz. Bolalar, ular menga faqat yozgan IDlarni qoldirish kerak. Faqat ID bo'lishi kerak, bolalar, va obuna bo'lib, layk bosib qo'ygan bo'lishi kerak. O'shanda tashlab beraman. Так, aniqladi. Ota-onasini yaxshi ko'rgan layk bosadi. Nima? IDlarni yozmadinglar. Voy, layk bosinglar. Voy, hech kim IDsini yozmaganmi? Voy. Hech kim yozmaganmi, bolalar? Voy. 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 A, mana, voy. Hozir, bolalar, aniqlaymiz. Video запись ko'rib. Xo'sh, bolalar, mana IDlarni terib oldik. Endi 60 UC tashlab beramiz. Mana Vic Ven degan obunachimiz yutib oldilar, bolalar, mana ko'zinglarni oldida 60 UC tashlab beraman. Bu videoga ham 60 UC qo'yilgan. Qanaqa qilib yutaman desanglar, obuna bo'lasizlar, bu videoga like bosasizlar va IDlarni qoldirasizlar. Xohlasanglar, chiroyli gap yozib IDlarni qoldirasizlar. Endi Bulldropga o'tib olamiz, bolalar. Bolalar, shuni tez tushuntirib o'tib ketdik. To'g'ri, bilaman, ko'p anaqa nima edi, cho'zilib ketdi. Xullas, bu mani Telegram kanalim, maslahat beraman. Kuniga promokod o'ynaymiz. O'shancha o'tib olinglar. Ссылка si profilda yoki kommentariyada bo'ladi. 30 odamga eshitadigan promokod tarqatganman, o'shancha o'tib. Xo'sh, bolalar, endi Bulldropga o'tib oldik. Qanaqa qilib balans to'ldiraman desanglar, menyu bosasizlar, hisobni to'ldirish bor. Tez tushuntirib o'tib ketaman, bolalar. Xo'sh, bu yerda qaranglar, bolalar, Uzcard, Humo, Visa, Uzcard, Click, Panet, Steam, kriptovalyutadan ham to'lashinglar mumkin. Xullas, bu yerga misol uchun sizlar 80 ming tashlamoqchi bo'lsanglar yoki 50 ming tashlamoqchi bo'lsanglar, bolalar, sizlarga mana 80 ming tashlayotganinglarda 450 Bullcoin beradi. Sizlar Freeze 1, Freeze 2, Freeze 3, Freeze 4 deb yozsanglar, sizlarga 20% omad, 20% balansinglarga qo'shib beradi. Mani promokodimni teringlar, bolalar, omadli. 20% omad qo'shib beradi, 20% balansinglarga qo'shib beradi. Xullas, bu yoqda, bolalar, qaranglar. O'yinlar bor, mana kuchaytirish, narvon, shartnomalar, sapyor, minora. Mana qaranglar, bolalar, misol uchun men bir qildim. Voy, mayli, birinchisi bo'lib turadi, bolalar. Ko'rishinglar mumkin, shu bizni foydadamiz. Menyuni bossanglar. Bu yoqda, bolalar, aytgancha bittadan PUBG emas, KZKSTni boshqa anaqalar ham bor. Xo'sh, bolalar, endi bu yoqda Bullpass bor. Tushuntirib o'tishga harakat qilaman tezroq. Bu yoqda qimmatbaho olsanglar bo'ladi, qimmatbaho bepulga olsanglar bo'ladi, задания larni bajarib кейс ochsanglar ham bo'ladi. Endi кейс ga o'tamiz sekin. Sekin nima, tez o'tamiz. Mana кейс larga qilsanglar, bolalar, bu yoqda Bullpass turadi. Mana shuni bossanglar, o'shandan ham kira olasizlar. Xo'sh, bolalar, bu yoqda Telegram va kontaktlar bor. Tekinga ulasanglar, tekinga ocha olasizlar кейс kuniga. Xo'sh, bolalar, bitta obunachi metodida Atlantida degan кейс dan oching dedilar. Sizlar ham yozib qoldiringlar. Keyingi videoda ochishga harakat qilaman. 5 tali ochib ko'ramiz. Hozir sizlar bilan nima tushishini ko'ramiz. Ovozni o'chirib qo'yinglar, bolalar. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Shuncha mehnatga yarasha. Voy. Ну, yaxshi. Mayli, mayli. Birinchisiga bo'lib turadi, bolalar. Voy, mashina tushib bergandan. 2500 yaxshi. Endi 5 tali ochaveramiz, xullas, bolalar. Sekin-sekin ko'tarishga harakat qilamiz. Uy, moshinadan o'tib ketdi. Yana beshtalik, bu yoqdan keyin suramiz. Xo'sh, voy, yomon yedirdi. Yo'q, yedirmadi. Daysa yana bitta ochamiz, bolalar. Go, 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 go. Frez 1, Frez 2, Frez 3, Frez 4 deb yozinglar, bolalar, promokod agar to'ldirmoqchi bo'lsanglar, Bulldropga balansingizga 20% omad, 20% qo'shib beradi, bolalar. Xo'sh, endi bu yoqdan, bolalar, mana bunaqa kesib beraman, qurolli degan. Tumanli port degandan ochamiz. Voy, beshtali ochamiz, xullas, bola, nima tusharkan, sizlar bilan birga ko'ramiz. Voy, yedirdi, yomon yedirdi, ishoning. Ayoy, yaxshi, yaxshi. Мифический tushib yaxshi bo'ldi. Так. Mayli, bolalar. Yana beshtali ochamiz. Yaxshi, popga tushdi, bolalar, popga вообще. Voy, 2000 yomon tushdi, так, вообще bor. Voy, voy, mana tushib berdi, bolalar. Eng qimmati tushib berdi уже 9000, bolalar. Voy, kontent uchun qaranglar, уже biza 8100 dan oshib chiqa olamiz, lekin men kontent uchun ozgina ochaman. Sizlar uchun albatta, o'shaning uchun obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Так, buni olib qo'yamiz. Telegramga o'taylik, bola, 99 talik qimmat keyslardan tashlayman. Xo'sh. Так, bu yoqda yig'lab bo'lmaydi. Daysi mana shu jasoratli degandan 10 tali ochib ko'ramiz. Hozir nima tushishini sizlar bilan birga ko'ramiz. Xo'sh, yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi, voy, mingta tushib yubordi. 1,5 mingta tushib yubordi, bolalar. Uy, mashina tushdi, mashina. Nechta bu? Yomon bilan qimmat ekan, так. Mashina tushib yubordi. 168. Yaxshi, bizda foydadamiz, bolalar, уже ko'rishinglar mumkin. Videoda promokod yashirib yashirganman, xullas, bemalol olib olishinglar mumkin. Bepul keys ochishinglar mumkin. Xo'sh, u bittada yo'q qoladi, shuning uchun videoni o'tkazib yubormanglar, bolalar, bo'lmasa videoni o'tkazib umuman topolmaysizlar. Mana shu оружиеdan, qurollidan, ya'ni bolalar, 10 talik ochib ko'ramiz, hozir sizlar bilan nima tushishini birga ko'ramiz. Mana shu, voy, пропуск bilan ochilib ketdi, bolalar. Пропуск bilan ochilib ketdi hozir menda, voy, 502. Go, давайте, bola, bittalik ochamiz, hozir nima tushishini ko'ramiz. Go, ketdi, ketdi. Bu 200 nechtadir edi, adashmasam 55 ta, yaxshi, 55 ta, yaxshi. 46. Endi bitta ochamiz, keyin bu yoqdan suramiz. To'xtasa bo'lardi, так. Nechta bu? Xo'sh, 96 ta уже ko'rishinglar mumkin, bolalar, 60 UC sizlarga shunaqa beraman, 60 UC olib keta olasizlar bemalol menimcha bu yoqdan. Так, chiqamiz, buni olib qo'yamiz, bolalar, upgrade'ga. Так. Bolalar, endi kontent uchun sizlarga bitta Framon degan keysni ochaman, bolalar. 5000 ta bulkoin turadi, 5000 ta bulkoin. Agar sizlar 200 ta like qilsanglar, bolalar, 200 ta like qilsanglar, bolalar, 200 ta like qilsanglar, qaranglar. Men sizlarga bepulga bitta odamga ishlagan yashirib qo'yaman keyingi videoda. Qanaqa promokodligini bilasizlarmi? Mana shu tog' degan keysdan yashirib qo'yaman. Sizlardan faqat 200 ta like, bolalar. Так, 5000 talikdan oshib ko'ramiz. Xo'sh. Go. 5 talikdan oshib ko'ramiz. Qani omadimiz kelsa, так вообще zo'r bo'ladi borib. Ochdik, bolalar, go. Yo, bu yomon, yomon, ishoninglar, вообще yomon. Так, 3000 ta ekan. Mayli, go, bittalik oxirgisi, bolalar. O't. Uy, keyingi 8000 ta. Qaranglar, bolalar. Oxirgi balans. Go, ketdi, oxirgi balans yetadigan darajada to'xtasa bo'lardi. Vu, yaxshi, lekin to'xtaganda 34 000 bulkoindan o'tib ketdi, bolalar, yaxshi. Так, bu yoqdan suramiz, bolalar, chunki bizani yomon minus ketib qoladi. Endi qaranglar, menyuni bosasizlar, bolalar, UC chiqarib. Olishni bilmaydiganlar menyuni bosasizlar. Bu yerda chiqarib olish UC bor, bolalar. Mana, ko'rishinglar mumkin, hozir bizda balansi 100 mingga to'ldirib, так, 994, ko'rishinglar mumkin, уже 100 mingga to'ldirib, 100 dollarlik narsani olib ketamiz. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Hammalarga xayr, bolalar. Sizlar bilan Frizi Pabugim bo'ldi.